Hurmatli vatandoshlar, sizlarga sifatli va hamyonbop bo'lgan Namangan darvozalarini taklif etamiz. Sizga o'z didingizga xos va xohlagan dizaynga mos bir-biridan ko'rkam va chiroyli darvozalarni yasab beramiz. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmati mutlaqo tekin. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Shimoliy Koreya AQShning aviatashuvchi kemasiga zarba berish bilan tahdid qildi. Shimoliy Koreya Amerikaning USS Ronald Reagan aviatashuvchi kemasi Pusan portiga kelgani munosabati bilan Koreya yarim orolida joylashgan AQShning strategik nishonlariga zarba berish bilan tahdid qildi. Bu haqda 13 oktyabr kuni Yonhap agentligi xabar berdi. Bizning zudlik bilan birinchi va eng kuchli zarbamiz Koreya yarim oroli hamda uning atrofidagi AQSh yirik bazalariga qaratiladi. AQSh o'z sun'iy yo'ldoshlari uchun psixotrop agent sifatida qo'llayotgan kengaytirilgan tiyib turish imkoniyatlari haqida aytmasa ham bo'ladi, deyiladi Pxenyanning Koreya Markaziy axborot agentligi tomonidan e'lon qilingan bayonotida. Harbiy kema Janubiy Koreyaga 12 oktyabr kuni AQSh, Janubiy Koreya va Yaponiya ishtirokidagi 3 tomonlama harbiy dengiz mashqlaridan so'ng yetib keldi. Kema tashrifi Washingtonning yarim oroldagi strategik aktivlarini yanada kuchli ko'rsatish majburiyatining bir qismidir. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi AQShning yirik strategik aktivlari o'ta xavfli suv hududiga kirgan haqida ogohlantirdi. AQShning harbiy to'qnashuv ehtimoli mavjud bo'lgan Koreya yarim oroliga turli yadroviy strategik qurollarni muntazam yuborishi qaytarib bo'lmas halokatga olib keladigan ochiq harbiy provokatsiyadir, deb ta'kidladi Pxenyan. Shimoliy Koreya shuningdek o'ziga qarshi yadroviy hujum yaqinlashmoqda deb hisoblagan taqdirda yadroviy quroldan profilaktik tarzda foydalanishini bildirdi. O'zbekiston Janubiy Koreya va Chexiyadan poyezdlar xarid qiladi. Jumladan Janubiy Koreyaning Hyundai Rotem kompaniyasidan 6 yuqori tezlikda harakatlanadigan elektr poyezdini xarid qiladi. Buning uchun Janubiy Koreyaning iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish jamg'armasidan 35 yil muddatga 185 million yevro qarz olinadi. Kredit 10 yillik imtiyozga ega bo'lib, yillik 0.1% ustama bilan jalb qilinadi. Shuningdek, hukumat Skoda Transportation kompaniyasidan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma tuzish orqali 30 ta zamonaviy elektr poyezd xarid qiladi. Buning uchun Chexiya tijorat banklaridan 350 million yevrolik kredit 5.5% ustama bilan jalb qilinadi. Ikkala kredit ham hukumat kafolati ostida olinadi.